Diqqat, diqqat. Muallif video davomida haqiqat nohaq, nohaqni esa haq deb izohlashi mumkin. Ushbu harakatlar birovni kamsitish yoki tuhmat qilishga qaratilmagan. Videodagi barcha betamiz so'zlar faqatgina tomoshabinlarga kulgu ulashish uchun ishlatiladi. Videolarimizni balog'at yoshiga yetmaganlarga va ayollarga mutlaqo tavsiya qilmaymiz. Hurmat bilan oldindan uzr, videolarimizni ko'rib qilinglar huzur. Butilka tiqqan ko'rmadim. Nastreyni boshqacha bo'lardi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan davomgadagi Iskandar. Hurmatli do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. 15 minut ketmaydi do'stlar, chunki bugun biz uy titilni ham patrul videosini olganmiz. Tashkil olyapmiz. Shuning uchun hammalaringdan iltimos qilaman do'stlar, maksimalni ushbu videoni ko'rgan bo'lsangiz, like'ni bosib koronavirusdagi videoni tarqatoringlar. Har bir teshikchaga kirib ushbu videolarimiz kulgu ulashib sizga ham Bilet, iplos, bu video qayerda oldik, kim o'zi bu degan savollar kelsin. Iskandar Makedonski. Eri Rossiyada bo'lgan kelin o'zidan 11 yosh, bu yoshini ham aniqlaganiga qaraymiz. Genini alayqad. 11 yosh kichik yigit bilan yurgani va kelinni opalari tutib olishgani aytilmoqda. Ya'ni kelinni opalari singilchasi boshqa bilan sikishib yurganda, balki kuyovidir. Nu kelinni opasi bilan singlisini sikishadiganini olib YouTube'ga tarqatib yubormasa kerak bilan, yo uga ichamikin bilan yetimcha. Pagnali garaj. Barang. Qanday topding buni? Yapa. Qurbon hayitida olinganmi-nima? Qo'l oyoqchani boylab bilan. Yarim kechasi arqonni qayerdan topdikmi? Yo, bular o'zlari shunaqa sadamazaligi sikscha qilmoqchi bo'lgan arqoncha bilan boylab qo'yib, o'pacha bir birashgan porno-mornoda ko'rib, pamitchaga olib qo'yib, bir shunday qilishim kerak degan plan tuzib qo'yganda. Kimda bo'lgan mana shunaqa yanaligi planchalar bilan? Pornoda ko'rgan senachani qaytarmoqchi bo'lgan. Bormi shunaqa iplosilar bilan, qamchicha bilan? Pizdets, ahoyet bilan ahoyim. Kino vabshe mutxush. Aka yotibdi uvillab. Gapir, bar gapirasan, o'g'ajon gapir, yaxshi. Hozir Melisalar keladi. Ha, Melisa ham kerak emas o'zi. Qo'l oyoq baylangan butilkaga o'tirg'izilgan. Yana nima kerak Melisa? Melisa ham kelib, "Ufka pishibsan-ku" deydi, tamomda. Gapir. What? Bilmadi. Oyoqlarigacha bo'ylab tashabdi-ku bilan. Bola, preschan bo'yladigan ipcha nima deylardi? Presip. Yo'q, pres qiladigan ipcha bo'lar-ku. Presep deydi, aka. Endi shu yerda o'zi urush janjal ko'tarmaylik, yo'q joyda. Etak hayot mutqish. Somon pres va presep. Mayli. Qachon aytasan? Yo'q, bu shuncha ishni o'rganganda nima qarab qo'ying, osh ketib bo'la. Chiqdi uyda, chiqdi uyga. Orqa fonda gap pizga kelibdi-ku. Bo'lya siktirib tuygan. Lekin u gilamcha vabshe bilan. Mana shu yerda ham bir bog'cha balachalar yotibdi-da, mana shu gilamni tagida ham. Deb yig'lab bilan. Ispit qilaman, ispit qilaman. Puq. Gilamga bilan. Bu naqsh o'zida o'zi paydo bo'lgan. Bo'lsa sperma qotib kuydirib menstruatsiya. Bilan. Uf, bilan. Yomon xayollar chiq xayolimdan. Ushlab achani qo'shiyap. Bala joyi qolib, ey o'ylamaymichim. Короче, орқа фонда яны не хуя тушунмадым. Яни от первого лица ещё видеолар бар, а? От первого лица та, блядь. Яни скидиган киши олып видео кылады. Да, азыр видеолар жуда хам көп. Азыр бу пиздец нахуй. Ута мутхуш видео. Шуның үчүн достар, yana bir bor eslatib o'taman, mani yangi Instagramim kanali tarqatib yuboringlar. Men Instagram qullam yirtilib ketdi, bular qurib, billat vitaminoz yetishmayaptimi? Endi bular o'ylab o'tiraman, bular qullar bilan qanday endi klitor o'ynab bo'lar axir. Biznes tim bo'ladi-ku. Qil billat mishiqchada yo'q bular. Tak.
ما عرفش التيم انا جيت لك كيتك طيب هم انا ما بلا هم اوز بلا اوز اوار باقيلا لي سكايل باچاسه تانغون يا خونبا ديشن سان كم مولا اير يوم بيركيلا سان اما اين كتل سكا خيات درس كتل دينا اين كتل سكايل ميهمونجا كيل دم دينا بر كيچا ميهمونين بولا شو غش خوش غوز Mayli saharlab bitta gulboki garla voy minet oling. Kimni avlodini surishtirmadingmi? Kidras bula. Ostin yig'ara bilan chuki bilan. Ketdi bachasi bilan. Urug'aymo 7 avloding iskan masal ketdi bachasi bilan. Gurda 7 avlod yo o'naymi sen o'libam qutilmadingmi ora bilan. Ай, бля, пиздец, нахуй. Уже жесть, нахуй, бля. Это вот реально... Джидди, я тебе говорю, мусы... Ом, кем, блядь. Бро, хотим на скиш это, блядь. Будьте любезны, нахуй, сланим скиш это, йорту, или... Хотим, я вам сам? Уйдам, я не имею. Не джинчинча? У нас скиш, он хайм, ты трача. 95-й ил? Так, 11 yosh bo'lsa, 10 yosh bo'lsa 85 bo'lasiz, 80 turmi? Yo, bana urad, bu tarix shuna sakan, o'tmish sikmoqchi bo'libdi-ku, vrachgacha bilan. Ahoyet, bled. Shunday bo'libmi, 80 tur bo'libdi-a? Mamochka dedi, milfachan samoqchi bo'libdi-ku. This old school, but end of Fantastin, fantastin. Kim yotgan ekan, uni qiynalmang. Shoq. Orqa fonda opalash, video qilmanglar. G'ir-g'ir-g'ir eshitilib bo'lyapti. Ganda. Cho'qirdimsan? Necha yilsan? Qachon nima kelasan meni? Turkim. Qo'y to'g'ri, qo'y to'g'ri. Turkimmi? 5-chi kun Gandon suka skip to'ymadingmi? Iplos. Этот, жадность погубила фраера, дейді ғой, на костя бұл әлі қалып. Бір күн сікен, екі сікен, туркінам келес, сікен бұл ау ба, еп, біле. Үйге кірі яшамам әпті, біле. Тикен, ічара әпті өлемей, біле. Пиздец, нау. Икономист, аққаттың әм, біле. Okay, havoda bile krasopkani almashtirib oldim, okay. Tur 5 kun edi-da. Endi 1-chi kun keldim, bugun 2-chi kun keldim. Gandan tur. Ay, bela. Aldashim, bilmayapti-ku vrachga. Nega opacha olta pizi gujirchan. Skamani bile nahriyini jaladim, bile. Qani edim. Bu varatarischa bo'lganda. Iris nima, leqimayaptimi, qaramayaptimi? jo'natmayaptimi deb bu bagatchaga ham o'xshamaydi chivitchadan kiymagan bo'lmi materialchasi ham pumbaqirtmi nima qalampirgulmidi nima edi bu ha paplinchami paplinchani bosib olibdi bratishka ham uchib ketgan chivitcha bo'lib bila bunga bitta shu haligi mayitni o'raydiku nima deyardini Kapa, kapancha urash qo'ydi xolos, bular polni urab qo'ydi. Polni urab qo'ydi-ku birachkan, tayyor-ku bular. Qachon kelding? Kapa, kapa, tishlab tashlabsan. Voy, suka, bular. Zindacha bular, vampircha ekan-ku bular. Qizil dengizini zarb etgan dengizchilarda qoncha bo'lmasa, oshchasi bular. Gandona be, farosatam yo'q bo'la. Iri Rossiyada. Zasos qayerdan keldi degan savol tug'ilmaydi menga. Narovnim besti bilak. Farosatam pizdet. Bachalan joyini qarang. Ko'rmadik, hozir ko'ramiz. Ya, ko'rsatgan kistadi. Yo, qanday akkuratnicha sikkanga, men shunisini tushunmayman. Я енді, блядь, сікшеді, жас, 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 жас,
qanaqa pismiq sikizgi sikishishmi qanaqa bo'ladi bilan. Tipi taka bilet hazard bo'lib ketadi, uni to'xtatdi bilan bilan, qo'l to'xtirdi, balo turdi bilan. Axoyet va kare. Ale. Pistirmacha qo'yganda chip-chip. Bizda zaxo bilan. Tix sikishish aytib bilmayman bilan. Jala. Ha? Video bizni qiling ko'rsatganmi? Ko'rsinlar buni ahvolini. O'sratdimi, nusratdimi kimi? Video bizni qiling deydi. Tasavvur qiling. Akam bu odam bilan qo'yarit qilib bilan ishdan kelgan naqoy. Shuni dilmoqlayapti. Qurbon yilqcha oyog'ini boylab qo'yibdi-da. Bilay dedi. Это пиздец нахуй. Мутхуш нәрсе бар ку. Астагфурулла тауба блядь нахуй. Это мутхуш нәрсе нахуй блядь. Ёбана брат. Акалям бля видео без в Telegram ла таркатты шага. Эмида жимда уруп амыны чыгары жо. Инде оза акалага момма болушу мүмкүн ба ку? Ой, заложникке түшкан. Битта терпилалык кылса кетти да. Galeriya chal ochilib ketdi-ku, lovi-lovi chaqara. Bizga. Tak, soat nechida bo'lgan bu? Oz aniqlaymiz. Oz men bunaqa temaga yo'man mutxushda men ham bor-ku. Bunaqa temaga yo'man mutxushman bilay. Qani ichida bu bilan. Va onasini sizga ham qarang. Tong sahar 4:31 ku. Zaryadnikcha 14%cha. Bu gandon postoyanni kelib yurganini aytayim, qayerdan bildim? Pidarazi qaranglar. A, Wi-Fi chasi ulanib qopdi-ku bu pidarazda bilan. Yomon ishlab oldim bu tvarni bilan. A, mana bu iplosni bilan Wi-Fi chasi ulanib qolgan, avto podключение bo'lgan buniki. Voy, birinchi kelishim mazda bu gandon o'zi qarang. Спокойно. Е, бля, кироп ты его, брат ты его, блядь. Е, Wi-Fi подключение мы говорим, блядь, сука, купай, блядь. Так, пандача, мандача, о, блядь. Выпенча, мы охуеган, шпионча, блядь, хайр дали, блядь, тоху амазин, блядь. Вай, пидарас. Пиздец, нах, махфи, а, утам отхож. Ay, ko'raylik-chi, bratta, yolg'onlarni eshitaylik-chi. Akaning gapiga tuz qo'shib eshitish kerak bu. Tuzi yo'q bilan. Ikki mulla turgan mulla bilan. Olni bu, kecha kirib olibdi-ku mana. Orqada tursikchalar osilib qolibdi. Yig'ini men shunday rasmga tushadi. Vannacha, pannacha qilib bilan. Qachondan beri yurasan buni to'g'risini ayt. Aka, bunday galereyaga kirsangiz, polni datachalari ko'rsatib turibdi. Nima qilasizlar bu bechora qiynab? Yo'q, nimaga? Oppacha bilan xonimani kursa chasta yuryapti borki. Ya xuye, ya yibuy plachu deydi-ku bilan. Ko'rdilar endi xonimani kursa chasim berdi. Dalsi yana ko'ramiz. Testlar uchun. Пиздец, акан тамон бойлап тажапты, блядь, ябана брат. Пиздец нахуй. Давай тазы көрейли, кызыкарлы жойлары келямыз мана. Дандарын. Ол кило тыли. Ол кило тыли. Qaraxonadan? Kim bachasi bor? Kim bo'lsa ham o'zi tondi bundan o'zi bu o'qpadar bizdan emasdi hozir. Suka bizdet zag'i. Endi ayta dalish ko'ramiz. Hozir ayta. Yo'q,
bu nerede lan? Kız çarşıda tuf da baş arası ırız geldi lan böyle. Tufu ne koysan gel. Ya bana murad. Ucuz lan koy ya huye ule. Aki ha indi kosa tabağın adilik de şeyle lan koy. Pizdez aç kuramız. Pidaras, otayın uyudan yürü olayım mıydı? Joy, garo. Törsün gapir, ma sen hurmat etdim. Bugun mi yo'q? Bugun aytdimmi? Necha kelding törsün? Qo'y to'q deb bul butunani. Opa, ya endi men tushunaman ta, opalar ham biznes najarovdan, blyad. Aslida ne o'ylab qarasa, qo'y yo'q, achinarli holat. Ma sizlarga shuni sal kulib tushuntirib beraman. Hayot yetak oldi, mutqush bo'lyapti. Bacala taxlab qo'ygan joy. Dets kechagi bu bula. Oz ko'ramiz. Bacalani bera qo'yib ichkariga yotibdi. O'le bu kuningdan. Plan jag'ar edi, bacalani koridorga chiqarib tashlabdi. Yobba nafrot, bilet. Pizdes, bu qanday bir mavzu tushunmayman. Bu qanday bir? Akuratni bilaydi, u chumolcha deb sikish mumkin. Teka azarcha bo'lmaydi va ta qilib bilay. Ah xoyid bilay. Suka. Mayli, dalish ko'ramiz. Odammi? Telefon. Rasmlanam. Mana uni rasmlagini hammasini u yig'imini quchoqlab tushganlarini uyni o'sha bilan yotib. Olbacha, mamasini o'qing. E, uyli. Sog'indim asalimni, sani Shahmoz jonim. E, uyli. Ikkinchi marta deyapsan. Ye, mana kepti-ku mana haliga. Ko'tarib olib, ey, bachalar yonida yuribdi-ku buni. E? Bachalar polni yonida yuribdi-ku, o'ynab yuribdi-ku bu. Nima? Yoppa, navrot. Uyle, uni atdi yaqada. Ey, uyle, odam yo'ladi dastimga qarashga. Kim bu yen, ko'chalmayin, Osmonga qilib o'ymish qilib cho'g'iga. Qayerga? Oxiriga bichir-bichirni qo'yib yubor, yo'mba navrot. Ah, xuyet, ya xuyet, bilade. Man yana bundan-da oshiq kommentariya qildir, bildirishimga til ojiz. Suka. Shuning uchun do'stlar, obязательно kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Biz esa uni o'tirib olib, takroy bilan yonboshlab o'qiymiz. Bor-ku kommentariyalar. Real o'qiymiz, like chalan bosib chiqamiz. Hammalaringa yaxshi kayfiyat, xushyor bo'linglar, ogoh bo'linglar. E'tiborliroq bo'linglar. Prosta tak uylanmanglar. Endi shimaracha chiqib qolayki, bilaydan xo tashog'izni yulay o'tirasiz, naqo bilaman bunga o'xshab, bilay. Ne azob ekan bu deb bilay. Shuning uchun do'stlar, mahkam bo'lish kerak, jiddiy bo'lish kerak. Вот так да хоп, блядь. А как я еще... Ух, бля. Россия, а как я не моем, дырдык. Сезон кел, да, как мы, может, ля, баллон на алмаштре, пси земли, я не алмаштрас. Тут уже... Тут уже пши был, да. Шипа у меня лисы в копту уже, а как, бля. Чай не птазав, да, бля, гандон джеб, да. Все, а как мы, сало, салам, адлик. Хамаш, кули, бля. Tajjalo. Okay. Xayr. Iskandar Makedonskiy.